Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Minecraftda survival o'ynaymiz va eng zo'r onlar. 1900 ta obunachi bo'ldik. Так. Bugungi videomiz bazani kattalashtiraman degan video bo'ladi. Home qilamiz. Yo'q, tepa qilib. Tele. Kod. Shift. Hiç bu mese da salam salam. Так. Bugun sizlar bilan nima qilsak bo'lardikini? Bugun aramızdan bitta kişini nimaga olaman? Ya'ni uyimga erkakka qo'shaman. Bu videoni ko'rib turganlar kesin mani oldimga. O'shanga mana uyimni erkakka qo'shaman mana. Bu maniki, bu kimakadir bo'ladi. Hozir. Hozir taktik jimdi. Qo'shaman. Agar yana biron kishi mani obunachim bo'lsa, o'shani bitta uy beramiz. Tepasi. Kriminal boy. Nimaga? Please.
Donc, où tu ne récupères. Je vais me faire ça, on me lâche un peu. Nada mais um dia. Bazı izleyen yaşasam ben yana.
sizniki. Endi ikkovimiz kelgan bo'ldik. Kitoblariz bor. Yo'q, yo'q. Yo'q da hozir. Bo'pti do'stlar, hozir video tugadi. Bir shuncha xayr.